Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Materiali terilik. Подложка lari eva. Ichlari mexlik. Sapoyimiz ayni yoshlar uchun ham bo'laveradi, yosh kattalar uchun ham bo'ladigan sapoyimiz. Ko'rishlaring mumkin. Качество si juda yaxshi, xizmati ham zo'r. Uzoq bir 2 yil, 3 yil bemalol xizmat qiladigan sapoyimiz. Подложка lariga bitta ahamiyat beringlar. Kiyganda oyoq yurib yuboradi, o'zi yurib. Maza qilib yuboradi. Havo o'tkazishlari ham zo'r. Odatda bilasizlar, teri mahsulotlar havo o'tkazadi. Качество si yaxshi bo'ladi. Oyoqda o'rnashib turadi. Bu mahsulotimiz yangi kelgan. Yana sotishda davom etyapmiz. Kelgan narxini tushib qo'ydik. 245 ming so'mdan qilib qo'ydik. Hurmatli obunachilar, 245 ming so'mdan. Качество lari zo'r. Premium klassdagi sapoylar sirasidan kiradi bu. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Xo'p, 245 ming so'mdan telefon qilishlaringni so'rab qolamiz. Dastavka xizmatlarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.